Do'stlar, yangi kiyimlar olmoqchimisiz, ammo bozorga tushishga vaqtingiz yo'qmi? Endi bu juda oson. izmiradejda.net saytiga kirasiz. O'zingizga yoqgan buyumni tanlaysiz va o'sha kunning o'zida xaridingizni uyingizgacha olib kelib berishadi. Murojaat uchun telefon 998-99-835-7090. Raqam va saytga o'tuvchi havolani video ostidan ham topasiz. Salom qiziquvchilar. Bir qancha vaqt oldin dunyo yangi messenger Telegram bilan tanishdi. U paydo bo'lganiga hech qancha bo'lmagan bo'lsa-da, keng tarqalib ulgurdi. Hatto yoqimsiz muammolarga ham duch keldi. Bugun biz sizga Telegram haqida 10 ta qiziqarli faktlarni taqdim etamiz. Ko'pchiligingiz bilsangiz kerak, Telegram muallifi rossiyalik dasturchi Pavel Durov. Lekin bu haqiqatning yarmi xolos. Bunday messenjerlar ishlab chiqarish g'oyasi Pavelda 2011-yilda paydo bo'lgan va bu g'oyani oldin ham birga loyihalar ustida ish olib borgan akasi Nikolay bilan muhokama qiladi. Telegramning asosiy ustunliklaridan biri sanalgan xabarlarni yashirish texnologiyasi Nikolayning g'oyasi bo'lgan. Messenger esa ushbu texnologiyani sinovdan o'tkazish uchun ishlab chiqarilgan edi. 2013-yilda Pavel uning Telegram'dagi xabarlarni topgan odamni boy qilishga va'da berdi. Mukofot haqiqatdan ham katta edi, $200,000. Bu yo'l bilan u maxsus xizmatdagilar uchun Telegram'ning nozik hisoblangan joyini topib, uni mukammallashtirmoqchi bo'ldimi yoki xabarlarni yashirish texnologiyasi ishonchli ekanligini tekshirib ko'rmoqchi bo'ldimi? Bu uning o'zigagina ayon. Lekin hech kim uning xabarlarini o'qiya olmadi. Biroq Pavel shu yilning o'zida Telegram'ning sus joyini topgan dasturchiga $100,000 miqdorida mukofot berdi. Hozir kunda deyarli barchaga taniqli bo'lgan Telegram yirik miqdorda daromad keltirishi mumkinligiga qaramasdan, Akuka Durovlar Telegramda reklama joylashtirish fikridan yiroq. Reklamasiz boshqa messenjerlar ham bor albatta, lekin Telegram ular ichida ajralib turadi. Telegram ancha vaqtdan buyon ish faoliyatida bo'lishiga qaramasdan, uning rivojlanishi uchun umuman mablag' sarflanmagan. Bu esa Telegramning boshqa messenjerlardan ajratib turuvchi yana bir yutug'idir. Telegramni boshqalardan ajratib turuvchi yana bir afzalligi shundaki, Telegram serverlari butun dunyo bo'ylab tarqalgan. San Francisco, Singapur, London va boshqa joylarda. Shuning uchun ham dastur tezligi yuqori sifatda. Telegram bosh ofisi Germaniya poytaxti Berlinda joylashgan. Xabarlar yashirinligini ta'minlovchi kalit faqatgina foydalanuvchining mobil qurilmasidagina bor. Shunday ekan, uni buzishning iloji yo'q. 3-aprel kuni Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida terakt amalga oshirildi. 100dan ortiq inson jarohat oldi. Rossiya Milliy xavfsizlik xizmati terroristlar teraktni amalga oshirish uchun Telegramdan foydalanishganini aytishdi. Bundan tashqari Rossiya va boshqa ko'plab davlatlarda taqiqlangan IShID tashkiloti ham Telegramdan foydalanganini bir necha bor eslatib o'tilgan. Durov esa ularga javoban terroristlar Telegram bo'lmasa ham aloqa qilish yo'lini topadi va Telegramning bu yerda aybi yo'q deydi. Shunday bo'lsa-da, Telegram bir necha minglab kanallarni o'chirib yubordi. Shunday kunlar bo'ldiki, bir kunda bir necha yuzlab jinoiy tashkilotlarning kanallari o'chirib yuborildi. WhatsApp messenjerlarining direktori Yan Ku bir necha yil oldin Pavel Durov haqida juda yomon fikrlarni bildirgan edi. Jumladan, Pavel Durov Facebook va WhatsApp messenjerlardan ko'chirishni biladi xolos. Uning hech qachon o'z g'oyasi bo'lmagan va bo'lmaydi, deya izoh berganda. Pavel ham bunga jim qarab o'tirmadi va WhatsAppning kamchiliklarini aytib o'tdi. O'tgan yili Braziliyada bir qancha muddat WhatsApp messenjeriga taqiq qo'yilgan edi. Shu vaqtning ichida Telegram messenjeriga 7 million atrofida yangi foydalanuvchilar qo'shilgan. Bu esa Durov uchun haqiqiy bayram bo'ldi. Rim papasi o'z tanishlari bilan messenger orqali muloqot qiladi deb kim o'ylabdi deysiz. Lekin bu ro'y berdi. 2016-yilda Telegramda uning rasmiy kanali yo'lga qo'yildi. Ushbu kanalda Rim papasining xabarlari va ovozli she'rlari omma e'tiboriga taqdim etib kelinmoqda. Aytib o'tish kerakki, uning kanali oldin WhatsAppda bor edi. Lekin kanal asoschilari Telegram ham xuddi WhatsAppdek, lekin yaxshiroq deya Telegramda o'z ishlarini davom ettirishni maqul topishdi.
Tataristonda unchalik katta bo'lmagan Inapolis nomli shahar mavjud bo'lib, shaharda rasman 100 dan oshiqroq aholi ro'yxatga olingan. Biroq shaharda bir necha ming sayyohlar ham bor. Inapolisning barcha infratuzilmasi yangi texnologiyalarga asoslangan. Shahar hokimi va aholisi muloqotda Telegram orqali amalga oshiriladi. Shunday ekan, iltimos va e'tirozlaringizni hech qanday qo'shimcha mashaqqatlarsiz Telegram orqali hokimga yo'llash mumkin. Bu haqiqatdan ham qulay. 10-oktyabr Pavel Durov o'z tug'ilgan kunida Telegram endi boshqa tillarda ham rasman mavjud ekanini e'lon qildi. Shu jumladan rus tilida ham. Rossiyada Telegramni taqiqlashlari mumkin degan gaplarga qaramasdan, Durov rus tilidagi foydalanuvchilar uchun ishlashni to'xtatganini yo'q va Telegram bu ishni davom ettirishini aytdi. Rus tilidan tashqari Telegramda endi ukrain, malay, indoneziya, fransuz tillari ham mavjud. 16-oktyabr kuni Moskva Oliy sud Telegramni 800 ming rubl miqdorida jarimaga tortdi. Bunga sabab esa Telegramning Rossiya Milliy xavfsizligi xizmati xodimlariga foydalanuvchilar xabarini o'qishga sharoit yaratib bermagani bo'ldi. Shu kuni yoq Durov sud qarori ustidan shikoyat qilishga qaror qildi. Chunki uning hisobiga ko'ra Milliy xavfsizlik xizmati xodimlari talab qilayotgan narsaning iloji yo'q va Rossiya Federatsiyasi konstitutsiyalariga qarshi. Bir kunning o'zidayoq Durovning elektron pochtasiga 200 dan ortiq huquqshunoslardan yordam berish haqidagi takliflar bilan maktublar kelgan. Albatta, ulardan birining taklifini darrov qabul qildi. Huquqshunoslar sudda rossiyalik foydalanuvchilar xabarlarni oshkor etmasligini himoya qilishadi. Biz esa voqea qanday yakun topishini kutib qolamiz. Men Telegramdagi xabarlarni doim yashirin bo'lib qoladigan foydalanuvchidek xursand bo'lgan bo'lardim. Agar siz ushbu videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lsangiz.